yaptınız? Aldım birinci eski kulübü. Mene, afzalrak bu yan keçe kaç keçe? Biz ihtiyat kılın. Az gün sağol cevap kılamız, hoş bakan aydın. Ben geldim, cazat bir şeyle. Ya, ya. Rahmet. Bize? Oturayım abi. Nereye? Oturayım. Peşinen götüreyim. Peşinen götüreyim. Bismillah. Sağol cevap şimdi. Huzur, huzur, huzur. Şaşırış, çıkarıyı gitti. Nasıl? Dostlar gelin. Güzel. Kardeş misin? جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. YouTube kanalida bizni kuzatib kelayotgan kanalimiz obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Hadiya fondining ilm izdo ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda yana 4 savol tayyorlaganmiz. Ramazon bo'lganligi bois aynan ro'zaga oid bo'lgan, Ramazonga oid bo'lgan savollarni tayyorlab kelganmiz. Bugungi manzilimiz shahrimiz masjidlaridan biri bo'lgan eng qadimiy masjidlardan biri desam ham adashmayman, Boqiy masjidini oldida. Mana shu masjidning oldiga to'plangan yurtdoshlarimizdan ularning ilmlari qay darajada ekanligini savollar bilan murojaat qilib bilib olamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Bismillah. Birinchi so'z 1000 oydan afzalroq bo'lgan kecha qaysi kecha? Kecha? Tun. Qadr tun. Qadr tuni? Bir qadr tun, mashallah. Qabul oldingiz, to'g'ri javob bo'ldi. Sizga bitta savol bor. Shu 1000 oydan afzalroq bo'lgan kecha qaysi kecha? Biz ehtiyot qiling. 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? Qadr kecha? Layla, Qadr kechasi. Qadr kecha. Layla, Qadr kechasi. Allohga qo'yib yuboramizmi? Hali endi ijozatingiz bilan. Odam kelsa biz kutib turamiz. Gap bo'lishi mumkin. Bismillah, boshladingizmi? 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? 1000 oydan afzal. Bilgan narsamiz ham hayajonda ketib qo'yadi. Savol javob qo'raramiz, ha? O'tiring abi. Nere, o'tiring. O'tiring. Peshanaga o'tiring. Bismillah, birinchi savol. 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? Qadr tunimiz. Nima qadr tuni? Qabul qilamiz, to'g'ri javob bo'ldi. Laylatul Qadr. Qadr kechasi. Savol qilamiz, to'g'ri javob. Kuni biroz eshitib ko'rsiz? Oldin birinchi eshitib ko'rdim. Mana. Birinchi savol. 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? Ramazonmi? Yo'q. Qadr kechasi. Ha, Laylatul Qadr kechasini aytiladi. Oldin uni bilish, mana. Mana shu odam javob beradi. Agar 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? 1000 oydan afzal. Laylatul Qadr kechasi. Laylatul Qadr kechasi. Mashalloh, to'g'ri javob berdingiz. Qaysi kecha? Notinay kechasi. Qadr. Ya'ni qadr, Laylatul Qadr kechasi. Mashalloh, qabul qilamiz, to'g'ri javob. Qadr kechasini aytiladi. Demak, Laylatul Qadr kechasi. Laylatul Qadr kechasi. Qadr kechasi. Ya'ni Laylatul Laylatul Qadr kechasi. Ozgina savol javob qilamiz, hech qanday maydim. Men aytdim, ijozat bersanglar. Ha? Rahmat. 1000 oydan afzal deb qaysi kechani aytiladi? Laylatul Qadr kechasini aytiladi. Mashalloh, buni savol to'g'ri javob oldi. Ikkinchi savol hadisni davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Ro'zadorning og'zidan keladigan hid. Ro'zadorning og'zidan keladigan hid. Miskambarni hididan yaxshiroqdir degan. Miskambar jiddan miskambar jaxshidir. Jiddan da jaxshidir, yaxshi deb aytaman. Miskambar. Miskambar. Mashallah. Miskambar. Demak, Allohning nazdida miskambarni hididan afzal. Mening nazdimda Allohning nazdida. Alloh nazdidan gapiryapti. Allohga aytganki, mening nazdimda miskambardan yaxshiroq degan. Demak, mushkambardan yaxshi degan qabul. To'g'ri. Alloh taolo nazdida mushkambardan ko'ra shirinroq. To'g'ri. Jannat yo'q. Mushkambardan shirinroq. Inshaalloh. Xo'p. Mushkambar. Mushkambardan ham afzal. Xo'p. Mushkambardan ham. Mushkambar hididan ham. Bali. Savol javob shuning uzr. Shashirish chiqarib ketdi deb.
Rozadorning yozdan keladigan hit mushkambar. Mushkambar hit qanaqa bo'lsa. Xo'p, qabul qildik. Nima degan? Mushkambar. Demak, tanam shuki. Mushkambardan ham yaxshi bo'ldi. Xo'p. Hisoblan Allohni Allohning nazrida. Sevadi. Ya'ni Allohning nazrida mushkambarni hidan ham hisobroq. Yaxshi, qabul qilamiz. Ming gal xushbo'y atirdan ko'ra, ya'ni mushkambardan. Mushkambardan ko'ra yaxshiroq degan. Yaxshiroq. Qabul qilamiz, to'g'ri. Uchinchi savol. E'tikof. E'tikof. Deganda nimani tushunasiz va uning ma'nosi? E'tikof deganda haliga alayhi hujraga kirib olib, Qur'onni tilovat qilib, Allohga, masjidga, ya'ni alayhi Allohga yaqin bo'lish uchun zikr, shunaqa, ya'ni bir joydan chiqmasdan shu ibodat qilib bir nimaga kirishda, hujrada. Xo'p, qabul qilamiz. Bu e'tikofni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sunnat. Necha kun e'tikof qilardi? Bir oy desak. 10 kun, 10 kun. Qancha e'tikof qilardi? Yillarning oxirlarida 20 kun. Ha. Bizning shariatda bizda masalan 1 kun bo'lsa ham e'tikof qilish sunnat. Xo'p. Endi bu savolni ochiqroq bo'lgani uchun qabul qilamiz. Endi e'tikof. Xo'p, qabul qilib qo'yamiz mana. Bugun qabul qilmasa bo'lmaydi. To'liq bo'lmasa ham qabul qilyapmiz. Masih kim masjidga odam, hech kimdan hamma yerdan bolachadan kechib bir joyda e'tikof, bir sotga o'tirish. Ya'ni bir joyda o'tirish. Bir oy yo'q, 10 kun, bir kun, bir soat ham yo'q. Javob qabul qilamiz. Dunyodan o'zini butunlay Alloh uchun berishlik ibodat uchunda. Ibodat uchun qayerda? Masjidda. Masjidda bir joyda o'zi e'tiqodingizni bir joyda o'tirish. Bir joyda o'tirishlikdi. Shu narsani ham yo'g'ini tiyilib, Alloh bilan bog'lanish bo'ladi. E'tiqod. Masjidga kirib, shu bir o'zi negizi e'tiqod degan shu bir joyda o'tirish degan ma'noda. Bir joyda bir jilmaslikda masjidga kirib tushunchamizmi? E'tiqod tushunchamiz shu uzilib oiladan, shu dunyo ishlaridan uzilib masjidga borib, shu masjidda e'tiqod masjidda bo'lgan afzal ekan, shu masjidda o'tirishlik e'tiqod degan shunaqa. Alloh taolaning zikrida bo'lib, ibodat qilishlik. E'tiqod kunlari bir namozdan ikkinchi namozgacha ham bo'ladi. Bir kunlik bo'ladi, 3 kunlik bo'ladi, 10 kunlik bo'ladi. Shunda Allohga bir o'zidan xolislarni naqtirib, shu Alloh bilan baylanishlik. Mashallah, qabul qilamiz. E'tiqod deganda uzilishlik dunyo. Dunyodan uzilib Allohga bog'lanishlik. Allohga bog'lanish. O'zi e'tiqod degani shu bir joyda o'tirishdi. E'tiqod anaqada o'tirish, masjidga kirib, masalan 2 soat o'tirib niyat qilsa e'tiqod hisoblanadi-da. E'tiqod endi ko'proq Ramazonda o'tiriladi. E'tiqodga, e'tiqod o'tirib, endi Allohni zikrini qiladi, niyatlaydi, hamma yo'llar. Demak, ya'ni dunyodan voz kechib, dunyodan uzilib, Allohni zikr bo'lib, Allohning anaqasiga kiriladi. E'tiqod deganda nimani tushunasiz? E'tiqod deganda e'tiqod. E'tikof o'zi asli bir joyni qasd qilish, shu joyda o'tirish degani ma'noni bildiradi. Demak, yana ozgina aytib bering, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni e'tikof. Bu narsa e'tikof, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sunnat bo'lib qolgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha oxirgi 10 kunlikda o'tirgan. Shu sunnat ya'ni. Demak, 4-chi savolimiz roza tutishlik harom bo'lgan kunlar qaysilar? Ashi 2 hayit, Arafa kuni, Qurban hayit, ya'ni Arafa hayit, kunlari, hayitlar roza degan kuni ham. Yo'q, endi shak kuni, shak ertasiga bek bo'ladigan kuni ham shuni mumkin. Shuni javoblan qabul qilamiz, mashalloh savollarimizga to'g'ri javob berib o'yinimiz g'olib bo'ldinglar. Bu Ramazon hayiti va Qurban hayit va hayitdan oldingi nima shirk kunlari shak shak kunlari ikkala hayit demak Ramazon hayiti Ramazon hayitida Qurban hayitida va yana Ramazondan bir kun oldin nima kuni Arafa kuni shak kuni shak kuni roza tutishlik harom bo'lgan kunlar qaysilar roza tutishlik harom bo'lgan kunlar qaysilar Ramazon Hayit kunlari, Ramazon hayiti, Qurban hayiti 3 kun. Roza tutishlik harom bo'lgan kunlar. Hayit kunlari. Mashallah. Demak,
Ramazon hayit günü. İyi de kurban hayit günü. Kurban hayit günü 3 gün. Bayana? Cuma günü. Cuma günü bu. Bayram günü de. Roza şu haram bugün külleri. Şu şak bugün günü. Roza hayiti ve kurban hayit günü. Roza tüşlüğü haram buladı. Roza tüşlüğü hayit bayramları. Kurban hayiti, Ramazan hayiti. Yine iki gün Roza'dan bir iki şey de koyamış. Cuma günü kutlamadı. Bir cuma günü de yak gözünü tutmamıydı. Cuma günü. Eğer kuş pişse diyen olsa olur mu? Tabii. Yok, şembe ya akşama kuş. Kuş pişse olsa değil mi? İki Ramazan. Ramazan hayat günleri. Ramazan hayat günleri. Kurvalli. Kurvalli hayat günleri. Hayat günleri. Ve? Ramazan aydan bir gün oldum. Şekilim. Hayat. Yani Ramazan hayat günü. Ramazan hayat günü. Yani. Roz günü. Ramazan hayat. Şu ne kadar istiyorsun? Bakın size orada. Ramazan, ilk Kurban hayit. Abu Hurayra'dan gelen hadis, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytı, sizler Ramazan'ga bir iki yoki iki günlük qolganda zinhor roza tutmasin, agar nimasi bo'ladigan bo'lsa, ulug'digan payshanba yoki boshqa kunlari bo'lmasa, u mustasno deb turib keltirganda bu hadis tashlan. Ramazon hayiti 2-3-chi Qurban hayiti. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Imzo Akfa firmasi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizga javob berib, o'z savolini qo'lga kiritdi. Bugungi homiyimiz mana shu Islomiy do'kon, ya'ni Islomiy sovg'alar do'koni. Shunda kan nomini, shu kitoblarni esdalik sovg'alarini qabul qilasiz. Yilingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Homiylarimiz tarafidan shu kitob esdalik sovg'alarini qabul qilasiz. Rahmat. Demak, mana shu kitoblarni sizlarga esdalik sovg'alarini beramiz. Rahmat. İlmiler yani hem ziyada bolsun. Evet. Bilgi duyardı. Rahmanlı'da şu kitabını istedik sabah tarikası kabul kılaz. İlmimiz yani hem ziyada bolsun. Sağ ol. Sorularımızı cevap verip oyunumuz kalıp oldu. Homilerimiz tarafından hoş bir kitabını arz mı yazalım? Kabul kılmasız. İlmimiz ziyada bolsun. Hem de bana homiyimiz tarafından hoş bir kitabını sizge istedik sabah tarikası veririz. İlmimiz yani hem ziyada bolsun. Amin. Rahmat sizlerken. Sağ olasın. Bir boyunumuz galib bo'ldi. Albatta sizni bu bilan tabriklaymiz va homiyimiz tarafidan ushbu kitobimizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Ilmiy ziyoda bo'lsin. Katta rahmat ishtirok etganingizlarga. Xo'p. Demak do'stlar, mana bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z payoniga yetdi. Ko'rsatuvda qatnashgan barcha ishtirokchilarimizga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Bugun ko'rsatuvni tayyorlashlikda bizga yaqindan yordam bergan aka-ukalarimiz, opa-singillarimizni hamma-hammalardan Alloh taolo rozi bo'lgan bo'lsin. Albatta bugun ko'rsatuvimizga homiylik qilayotgan mana shu Boqiy masjidining yonidagi mana shu Islomiy do'koni hamda undan tashqari bizning doimiy homiyimiz Imzo Akfa kompaniyasining yetakchilariga ham o'z tashakkurlarimizni yetkazamiz. Endi esa keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Ha, aytgancha keyingi ko'rsatuvda aynan sizga savollar bilan murojaat qilib qolishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun albatta ilm olishga to'xtamang. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.